Mana bunaqa qizil anaqasi ham bor. Mana bu qizil Lyot ismli bo'ladi sotiladigan. Lyot ham tortib bergan edim. Lyot, qizil lyot tortib, mana galogenni qo'yib berib ketgandim. Lekin mana bu lustrani ustasi qo'ygan, man qo'ymaganman. Lekin mana bu qizil lyotni olib kelib berganda lyot tortib bergandim. Qizil lyot har xil o'zgaradi lekin. Pulti bor edi, pulti hozir yo'q ekanda, pulti bor o'sha har xil rangda o'zgarishi kerak o'sha. Mana alohida o'chadi, galogen yonadi. Mana bu qizil alohida o'chadi. Mana keyin mana bu alohida o'chadi mana. Mana bu gilam o'chadi mana. Mana bu o'chdi. Mana bu galogen yoqib o'tiribdi qizil bilan. Endi mana bu bitta ko'rsatildi. Qizil o'chdi mana, qizil o'chdi. Galogen yoqib o'tiribdi. Mana bunda galogen, mana qizil yondi. Mana bu galogen yondi, mana bu katta lustra yondi mana. Aynan 3 xil yonadigan qilib berganlar.